Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 6-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Kasrlarni bo'lish. Bu mavzu bilan ham siz tanishgansiz. Bugungi darsimizda bu bilimlaringizni mustahkamlab, takrorlab olamiz. Kasrlarni qanday bo'lamiz? Kasrni kasrga bo'lish uchun bo'linuvchini bo'luvchining teskarisiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni k taqsim n bo'lib p taqsim q teng bo'ladi. Demak, bo'linuvchini o'zini yozamiz, ko'paytiramiz bo'luvchining teskarisini. Teskari sonlar esingizdami? Uni ham takrorlab olamiz. O'zaro teskari sonlar. 13 dan 8 ga teskari son nechchi? 8 dan 13. Barakalla. Surati va mahrajini o'rnini almashtirsak, u teskari son bo'ladi. O'zaro teskari sonlarning ko'paytmasi esa 1 ga teng. Xo'sh, keyingisi 29 dan 12. Bunga teskari son nechchi bo'ladi? Bunga teskarisi 12 dan 29. 107 dan 106. Bu kasrga teskari kasrchi? 106 dan 107. Keyingisiga e'tibor bering. 4 natural songa teskari son nechchi bo'ladi? Unga teskari son suratiga 1, mahrajiga esa o'sha sonni yozsak, unga teskari son hosil bo'ladi. Demak, 4 ga teskari son 4 dan 1, 6 ga teskari son 6 dan 1, 10 ga teskari son esa 10 dan 1. Keyingisi 1/2 dan 1. Aralash songa teskari sonni qanday topamiz? Avval aralash sonni noto'g'ri kasrga aylantiramiz. 1/2 dan 1 nechchiga teng bo'ladi? 2 dan 3 ga. Unga teskari son esa 3 dan 2 bo'ldi. Keyingisi 1/3 dan 2. Qani o'zingiz endi topingchi? Unga teskari son 5 dan 3 ekan. Mana o'zaro teskari sonlarni ham takrorlab oldik. Endi esa kasrlarni bo'lishni boshlaymiz. Demak, 7 dan 5 bo'lib 4 dan 3. Birinchi kasrni, ya'ni bo'linuvchini o'zini yozamiz 7 dan 5. Bo'luvchini esa teskarisini yozamiz. Bo'luvchiga teskari bo'lgan kasr 3 dan 4 bo'ldi. Endi ko'paytiramiz. Kasrlarni ko'paytirishni esa avvalgi darsimizda takrorlagan edik. Xo'sh, qisqaradigan sonlar mavjudmi? Mavjud bo'lmasa, unda suratini suratiga, mahrajini mahrajiga ko'paytirib, natijaga erishamiz. Demak, 21 dan 20 ekan. Keyingisi 10 dan 9 bo'lib 5 dan 3. Qani bajarishga harakat qilingchi? Birinchi kasrni o'zi, ikkinchi kasrni esa teskarisini yozdik. Ya'ni bo'linuvchini o'zini yozdik, bo'luvchiga teskari kasrni yozdik. Endi esa qisqartirib olamiz. 9 bilan 3 nechiga qisqaradi? 3 ga. 9 ni 3 ga bo'lsak 3, 3 ni 3 ga bo'lsak 1. 10 bilan 5 ham qisqaradimi? Barakalla. 5 ga qisqaradi. 5 ni 5 ga bo'lsak 1, 10 ni 5 ga bo'lsak 2. Endi esa suratlarni ko'paytirib qo'yamiz. Suratini ko'paytirsak 3, mahrajlarini ko'paytirsak 2. Bizda noto'g'ri kasr hosil bo'lib qoldi. Ya'ni 2 dan 3. Endi buni aralash songa aylantiramiz. 3 ni 2 ga bo'lsak 1/2 dan 1. Qoldiqni suratga yozdik. Butun qismini esa butun qismiga. Ya'ni to'liqsiz bo'linmani. Keyingi son. Endi mustaqil bajaring. 6 dan 5 bo'lib 3 dan 2. Hisobladingizmi? Natija nechchi? 1/4 dan 1 ekan. Keyingisi. Ulguryapsizmi? Harakat qiling tezroq hisoblashga. 11 dan 6 bo'lib 22 dan 3. Bo'linma 4 ga teng ekan. 20 dan 3 bo'lib 5 dan 3. Natija 4 dan 1. Keyingisi 6 dan 1 bo'lib 10 dan 9. Darhol ikkinchi kasrni teskarisini yozing,
qisqartirishlarni amalga oshiring va natijaga erishing. 27 dan 5. 20 dan 7 bo'lu 10 dan 3. Bo'linuvchini o'zini yozing, bo'luvchini teskarisini yozing, qisqartiring va ko'paytiring. Natija 1.6 dan 1 ga teng ekan. Keyingi misolimiz. 9 dan 8 bo'lu 4. 9 dan 8 ni o'zini yozamiz, 4 ga esa teskarisini yozib ko'paytiramiz. Va natijada 9 dan 2 hosil bo'ldi. Aralash sonlarni qanday bo'lamiz? Aralash sonlarni avval noto'g'ri kasrga aylantirib, shundan keyingina bo'lishni bajarishingiz mumkin bo'ladi. 4.5 dan 1 bo'lu 2.3 dan 1. Aralash son ikkalasi ham. Birinchi aralash sonni noto'g'ri kasrga aylantiramiz. 5 ni 4 ga ko'paytiramiz, 1 ni qo'shamiz. 5 dan 21 bo'ladi. Ikkinchi sonni ham xuddi shunday 3 ni 2 ga ko'paytiramiz, 1 ni qo'shamiz. 3 dan 7 hosil bo'ldi. Endi bo'lishni bajaramiz. Bo'lishni bajarish uchun uni ko'paytirishga aylantiramiz. Ya'ni bo'luvchini teskarisiga yozib olamiz. Endi esa qisqartiramiz. 21 bilan 7 nechaga qisqaradi? Barakalla, 7 ga qisqaradi. 21 ni 7 ga bo'lsak, 3 dan 7 ni 7 ga bo'lsak esa 1 dan. Endi ko'paytiramiz. 3 ni 3 ga ko'paytirdik 9, 5 ni 1 ga ko'paytirdik 5. Yana noto'g'ri kasr bo'lib qoldi. Uni aralash songa aylantiramiz. Buning uchun 9 ni 5 ga bo'lamiz. 9 ning ichida 5 talikdan 1 bor. Qoldiq esa 4. Demak, 1.5 dan 4 ekan. Endi esa masala yechamiz. To'g'ri to'rt burchakning yuzi 20.5 dan 4 kvadrat metr. Eni esa 6.2 dan 1 metrga teng. Shu to'g'ri to'rt burchakning bo'yini toping. Xo'sh, to'rt to'rt burchakning yuzini qaysi formula bilan hisoblar edik? S barobar A ko'paytiruv B, ya'ni bo'yi va enining ko'paytmasiga teng. Bundan biz bo'yini hisoblash formulasini keltirib chiqaramiz. B teng bo'ladi S bo'lu A ga. Ya'ni yuzini eniga bo'lsak, bo'yi kelib chiqadi. Demak, biz yuzini, ya'ni 20.5 dan 4 ni bo'lishimiz kerak ekan 6.2 dan 1 ga barobar. Yana bu yerda aralash sonlar ishtirok etyapti. Ularni noto'g'ri kasrga aylantiramiz. Birinchi kasrni maxrajini yozib olamiz. Endi suratiga 5 ni 20 ga ko'paytirsak 100, 4 ni qo'shsak 104. Suratiga 104 ni yozib oldik. Bo'lish yozib turamiz. Avval noto'g'ri kasrga aylantirib olishimiz kerak. 2 maxrajini o'zini yozamiz. 2 ni 6 ga ko'paytirsak 12, 1 ni qo'shsak 13. Endi esa ko'paytirishga o'tamiz. Birinchi kasr bo'linuvchini o'zini yozib olamiz. Ko'paytiruv bo'luvchini esa teskarisiga 2 suratiga chiqadi, 13 maxrajiga. Bu yerda qisqaradigan sonlar mavjudmi? 104 bilan 13 qisqaradi. Bu sonlar 13 ga bo'linadi. 13 ni 13 ga bo'lsam 1 dan, 104 ni 13 ga bo'lsam 8 dan, chunki 8 ni 13 ga ko'paytirsak 104 chiqadi. Endi hisoblashimiz mumkin, ya'ni ko'paytirishimiz mumkin. 8 ni 2 ga ko'paytirsak 16, 5 ni 1 ga ko'paytirsak 5. Buni aralash songa aylantiraman. 16 ni 5 ga bo'lsak 3 dan bor. Qoldiq 1. Suratiga yozamiz. Maxrajiga 5 ni yozib qo'yamiz. Bu metrda edi. Demak, to'g'ri to'rt burchakning bo'yi javob 3.5 dan 1 metr ekan. 3.5 dan 1 metr. Mana shunday qilib masalani javobiga erishdik. Keyingisi.
Кейінгісіді сіз білін? Тенглеманы ечамыз. Тенглемады демек көпайтма. Берілген бұйырды көпайтучы номалым. Енді біз көпайтучы, номалым көпайтучыны топыш үшін нема қыламыз. Көпайтманы малым көпайтучы ге болышымыз керек болады. Хош, хазыр бұны біргелікті бәжерамыз. Біріншісі, 13-тан 1 көпайтыру x барабар 65-тан 33. Бұнда x тең болады. Хазырге еткенімдік көпайтманы 65-тан 33-ні боламыз 13-тан 11-ге. Амалдың тегеді бәжәріп оламыз. 65-тан 33 болу 13-тан 11 тең болады. Бірінші кәсірні өзін езіп оламыз. 65-тан 33 көпайтырышке айлантырамыз. Икінші кәсірі тез кәрсіні езіміз. 13 сүрәтіге чықады. 11 махрадеге чықады. Ана ендесі қысқартырамыз. 65 білан 13 нетчеге болынады? 13-ке. 13-ке 13-ке болысәк 1-теден. 65-ні 13-ке болысәк 5-теден. 33 білан 11. Бір қыл рақамды қатнашкен 2-те. 2 қоналі сон демек білі 11-ге болынады. 1-теден, 3-теден. Барабар. Сұраты 3 көпайтыру 1, 3. Махрад 5 көпайтыру 1, 5. Демек x тең екен. 5-тан 3-ке. Кейінгі теңлеманы ечеміз. Бұнда қам көпайтушы номалым. X барабар көпайтманы 6.6-дан 5-ні боламыз 42-дан 41-ге. Енді әсі болышыны бәжаршымыз керек. Бірінші теңлеманы езіп болған болсаңыз, мен өчіремен. Бізге жай керек болады езішіміз үшін. Енді қысаплашыны баштаймыз. 6.6-дан 5, боламыз 42-дан 41-ге. Тең болады. Бірінші кәсірні. Нотуры кәсірге айлантырамыз. 6-6-ге көпайтырсәк 36, 5-ні қошсәк 41. Көпайтыру кейінгісіні тез кәрсін езіміз. 41 махрадеге, 42 есі сүрәтіге. Қысқартырышларын амал ешіреміз. 41, 41 қысқарады. Биттеден, биттеден. 42 білен 6, 6-ге қысқарады. 6-ні 6-ге болсәк 1, 42-ні 6-ге болсәк 7. Демек, жауапымыз 7-ге тең екен. X тең 7-ге. Мана айыз оқушылар, болыш амалларыны біргелікті бәжәрдік. Бұ хақыды біліміңізді мұстақкемләп алдық. Енді есі мұстақыл бәжәріш үшін топшырықларыны езіп алын. 228-ші беттегі 1191-ші, 1192-ші мысаллар. Шындай қылып, Бүгінгі мавзуымыз өзінің қойасы кетті. Сізлер білен қайырлашаман. Кейінгі дәрсілерді көріш күнчі. Стать программистом никогда не поздно. Сегодня у тебя есть уникальная возможность изучать программирование бесплатно. 1 миллион Узбек Кодерс. Стань обладателем профессии будущего. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Ona tilidan saboqlarimizni davom ettiramiz. Darsga tayyormisiz? Barakalla. Unda bugungi mavzuyimizni yozib oling. Bugun biz siz bilan ravishlarning yasalishi, tub va yasama ravishlar haqida o'rganamiz. Esingizda bo'lsa, biz oldingi darsimizda siz bilan ravish so'z turkumi haqida ma'lumotga ega bo'lgan edik. Xo'sh, ravish deb nimaga aytilar edi? U qanday so'z turkumi? Keling, savolga birgalikda javob topamiz.
Harakat holatning bajarilish tarzi, payti, o'rni, daraja miqdori kabi belgilarni bildiruvchi so'zlar ravish deyilar edi. Ravishlarimiz qanday so'roqlarga javob bo'ladi aziz o'quvchilar? Demak, ravishlar qanday, qachon, qayerga, qayerdan, qayerda kabi so'roqlarga javob bo'lar edi. Qadrli o'quvchilar, ravish va sifatning bir-biridan farqini biz siz bilan oldingi darsimizda ham o'rganib olgan edik. Demak, ravishlar harakat va holatning belgisini ifodalovchi so'zlar edi, sifatlarimiz esa shaxs va narsaning belgisini bildiruvchi so'zlar edi. Keling, ravish so'z turkumiga oid so'zlar bilan yana bir marta tanishib olamiz. Demak, tez, ko'p, piyoda, zo'rg'a, doimo, olg'a. Demak, bu so'zlarimiz ravish so'z turkumiga oid so'zlar. Endi shu so'zlarimizga diqqat qiling. Biz ularni asos va qo'shimchalarga ajrata olamizmi? Yoki bu so'zlarimiz tub so'zlarmi, yasama so'zlarmi? Barakalla, bular barchasi tub so'zlar hisoblanadi. Demak, bugun biz siz bilan ravishlarning tub yoki yasamaligi haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz. Keling, dastlab birinchi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Ushbu topshiriqda bizga bir qancha ravishlar berilgan. Biz ularni tarkibiy qismlarga ajratishimiz kerak. Ya'ni asos va qo'shimchalarini aniqlab olishimiz kerak. Ertalab so'zi. Erta asos, lab qo'shimcha. Yillab so'zidachi? Bunda ham xuddi shunday. Do'stlarcha so'zida. Do'st asos, larcha qo'shimcha. Qahramonona so'zida. Qahramon asos, ona esa qo'shimcha hisoblanadi. Fidokorona. Ushbu so'zda ham xuddi shunday. Asos fidokor, ona esa qo'shimcha. Taxminan, majburan so'zlaridachi? Barakalla, unda an qo'shimchasi bor. Taxmin majbur so'zlariga an qo'shimchasining qo'shilishi natijasida ravish hosil bo'lgan. Demak, boya biz siz bilan tub ravishlarni ko'rgan edik. Endi bu topshirig'imizda yasama ravishlarni ko'rib turibmiz. Keling, qoidamiz bilan tanishib olamiz. Ravishlar tub va yasama ravishlarga bo'linadi. Yasama ravishlar qo'shimchalar qo'shish, asos qismni juftlash yoki takrorlash yoki bo'lmasa ikki asosning bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'ladi. Biz yuqorida ko'rgan topshirig'imizdagi ravishlar bu qo'shimchalar qo'shilishi natijasida hosil bo'lgan ravishlar edi. Demak, ravishlar o'zi tuzilishiga ko'ra aziz o'quvchilar 4 ta turga bo'linadi. Ya'ni sodda ravishlar, qo'shma ravishlar, juft va takroriy ravishlarga ajratiladi. Boshqa mustaqil so'z turkumlari ham tuzilishiga ko'ra xuddi shunday 4 ta guruhga bo'linar edi. Keling, endi biz 3-chi topshiriqqa e'tibor qaratamiz. 3-chi topshiriqda bizga bir qancha so'zlar berilgan. Biz ularni 2 guruhga ajratib olishimiz kerak edi. Ya'ni yasama ravishlar va tub ravishlar. Keling, men sizga o'zim tayyor ajratib qo'ygan jadvalimni ko'rsataman va ularni tahlil qilish orqali siz ravishlarni tub va yasamaga ajratib olishni o'rganib olasiz. Demak, qarang, yasama ravishlarga men quyidagi so'zlarni kiritdim. Ataylab, galma-gal, oldin-ketin, birin-sirin, ustma-ust, sekin-sekin. Tub ravishlarimizga esa hamisha, doim, yoppasiga, noilojlikdan so'zlari kiradi. Yuqorida eslatib o'tgan qoidamizga e'tibor bergan bo'lsangiz, yasama ravishlar qo'shimchalarni qo'shish yoki so'zlarni juftlash,
takrorlash yoki ikkita so'zning bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'lishini aytib o'tgan edim. Demak, ataylab qo'shimchalar qo'shish orqali hosil bo'lgan, oldin-ketin so'zni juftlash orqali hosil bo'lgan yoki sekin-sekin bo'lsa takrorlash orqali hosil bo'lgan yasama ravishlar hisoblanadi. Endi aziz o'quvchilar, darsligimizdagi mashqqa e'tibor qaratamiz. Ya'ni 443-mashq. Ushbu mashqda gaplardagi ravishlarni topishimiz, ularni tuzilishiga ko'ra turini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Keling, gaplarni o'qib ko'ramiz. Bu voqea xuddi kechagina bo'lgandek, ammo darrov 3 yil o'tibdi. Keyingi gapimiz. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. 3-chi gapimiz. Qabristondan ancha uzoqlashgandan keyin yana otlariga minib yo'rtib ketishibdi. Demak, ushbu gaplarimizdagi ravishlarni topamiz. Xo'p, 1-chi gapimizda darrov so'zi, 2-chi gapimizda yayov so'zi, 3-chi gapimizda ancha va keyin so'zlari. Endi ushbu ravishlarni tahlil qilaylikchi. U tub ravishmi yoki yasama ravishmi? E'tibor bering, qo'shimchalarni ko'ryapsizmi? Yo'q. Demak, darrov, yayov, ancha, keyin so'zlari tub ravishlar hisoblanadi. Davom etamiz. Keyingi gaplarimiz. Keyin sal xushimni yig'ib qarasam, oyoqlarim go'yo o'zidan o'zi yurib ketyapti. 5-chi gap. Choyni naridan beri ichib, otxonaga yugurdim. 6-chi gap. Ulardan biri akamning qayerdaligini so'ragan edi, men ertalab uloqqa ketganligini aytdim. Endi ushbu gaplardagi ravishlarni topamiz. Demak, 4-chi gapimizda keyin, sal so'zlari ravish so'z turkumi. 5-chi gapimizda naridan beri so'zi ravish so'z turkumi va 6-chi gapimizda ertalab so'zi. Keling, ularni tahlil qilamiz. Tub yoki yasama ekanligini aniqlab olamiz. Keyin, sal ko'rib turganingizdek, bu yerda hech qanday ravish yasovchi qo'shimcha yo'q. Demak, bu so'zlar tub ravishlar hisoblanadi. Naridan beri so'zi. Demak, bu yasama ravish hisoblanadi. Ertalab so'zi. Demak, erta asosiga lab qo'shimchasini qo'shish orqali yasama ravish hosil qilingan. Demak, bu gaplarimizda tub va yasama ravishlar borligini ham aniqlab oldik. Endi keyingi mashqimizni bajaramiz. Ushbu mashqimizda 445-chi mashqda bizga bir nechta ravishlar berilgan. Siz ular ishtirokida gaplar tuzishingiz kerak. Keling, avval biz mana shu ravishlarni tub va yasamaga ajratib olamiz. Demak, mardlarcha. Nima deb o'ylaysiz? Bu ravish tubmi yoki yasamami? Barakalla, bu yasama. Chunki mard asosga larcha qo'shimchasini qo'shish orqali hosil bo'lgan. Asosga ham e'tibor bering. Mard qanday? Demak, bu sifat so'z turkumi. Mardlarcha ravish so'z turkumi. Demak, sifatdan ravish yasaldi. Keyingisi noiloj. Demak, bu tub ravish hisoblanadi. Qishin yozin. Bu qanday ravish? Barakalla, yasama ravish. Chunki asosni juftlashtirish orqali hosil qilingan. Asta sekin. Bu ham yasama ravish hisoblanadi. Majburan. Demak, bu so'zimiz yasama ravish. Chunki majbur so'ziga an qo'shimchasini qo'shish orqali ravish hosil bo'lgan. Qadrli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'ldimi?
ravishlarni tub va yasama ravishlarga ajrata olamizmi? Barakalla. Hali biz keyingi darsda aynan yasama ravishlar haqida yana ham chuqurroq ma'lumotga ega bo'lamiz. Ya'ni ularning aynan qanday yasalishlarini bilib olamiz. Keling, bugun esa men sizga quyidagi mustaqil topshiriqlarni beraman. Demak, darsligimizdagi savollarga javob toping. Birinchi, qanday ravishlar tub ravishlar deyiladi? Ikkinchi savolimiz, yasama ravishlar qanday yasaladi? Uchinchi savol, juft va takroriy ravishlarga misollar keltiring. Demak, bu topshiriq ekan aziz o'quvchilar. 446-chi mashq. Ushbu mashqni ham bajarib qo'ying. Lola saylida mavzusida hikoya yozing. Unda tub va yasama ravishlardan foydalaning. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, решающий момент скажет нужные слова. Что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Ассаламу алейкум, азиз оқувчилар. Bugun biz siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, o'tilgan mavzularni takrorlab, berilgan topshiriqlarni bajarib, fizika fan ustozingizdan a'lo baholarni olib oldingizmi? Barakalla. Unda daftar, ruchka, kitoblarimizni olib, bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz tovushning qaytishi, aks sado. O'tgan darsda biz siz bilan tovush kattaliklari haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Demak, asosiy tushunchalarimiz tovush, ya'ni tovushning qaytishi, aks sado hamda exolot. Keling, o'tilgan mavzuni bir takrorlab olaylik. Demak, tovush kattaliklariga nimalar kirardi aziz o'quvchilar? Barakalla. Demak, tovush kattaliklariga tovushning qattiqligi, yana tovushning balandligi hamda tovushning tembri. Demak, bunda tovushning qattiqligi, balandligi hamda tembri tovush kattaliklarini tashkil qiladi. Tovush kattaliklarida tovush qattiqligini tovush amplitudasi bildiradi. Ya'ni qancha tovushning amplitudasi katta bo'lsa, tovush shuncha qattiq bo'ladi. Tovush balandligi esa tovush chastotasi bilan belgilanadi. Tovush tembri esa tovushdagi ton, erkak va ayollarning gapirishidagi tonlari hamda musiqiy notalar kiradi. Amplituda va chastota. Amplituda bu nima edi? Amplituda bu eng katta chetlashishga amplituda deb atalardi. Demak, amplitudasi katta bo'lsa, tovush qattiq hisoblanadi. Chastota esa 1 sekund davomidagi tebranishlar soniga aytiladi. Demak, rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, qizil rangdagi tebranma harakatimizda bu yerda amplitudasi katta bo'lgan tovush ko'rsatilgan va unda chastotasi esa kichik bo'ladi. Chunki 1 sekunddagi aylanishlar soni bu 1 martaga teng. Keyingilariga e'tibor beradigan bo'lsak, amplitudasi kichiklashib borgan, ammo uning chastotasi esa katta. Demak, chastotasi katta bo'lsa, bu tovushlarimiz baland tovushlar hisoblanardi. Aziz o'quvchilar, biz o'tgan darslarda yorug'likning tushish va qaytish qonunlarini o'rgangan edik. Yorug'likning tushish va qaytish qonunidek, tovush ham xuddi shunday harakatda bo'ladi.
Yorug'lik va tovushning bir muhitdan ikkinchi muhitga tushganda tushish yuzasidan qaytishini kuzatamiz. Demak, o'tgan darslarda biz yorug'likning tushishini o'rganib bo'ldik. Ana endi tovush ham xuddi yorug'likdek bir muhitga tushganda xuddi shunday burchak ostida qaytar ekan. Demak, gapirganda og'zimizdan chiqqan tovush havo zarralarini harakatga keltiradi va u borib urgan narsa buyumdan xuddi shunday burchak ostida qaytadi. Aziz o'quvchilar, siz ichi bo'sh bochka yoki turbalarga gapirib, ovozingizni qaytganini kuzatgansiz. Yoki bo'lmasa, yangi qurilgan binolar, uylar yoki sport zallarga kirganda gapirganda ovozning qaytganini kuzatgansiz. Bunga aks sado deb ataladi. Xo'sh, aks sado qanday ro'y beradi? Nima deb o'ylaysiz, aziz o'quvchilar? Demak, kuzatib turilgandek, aks sado biz gapirganda bizning ovozimiz havo zarrachalarini harakatga keltiradi va u tebranma harakat qilib borib narsa buyum yoki devorga urilib yana qaytadi. Va ana shunda biz ovozni eshitamiz, ya'ni aks sado ro'y beradi. Aziz o'quvchilar, tovushning qaytishini quyidagi videorolik yordamida kuzatishimiz mumkin. Bunda yorug'lik xuddi qanday burchak ostida qaytgan bo'lsa, tovush ham xuddi shunday burchak ostida qaytganini kuzatishimiz mumkin. E'tibor berib qarasangiz, tovush biron bir narsa buyumga borib urganda xuddi yorug'lik nuridek qaytadi. Ya'ni o'sha nuqtaga tushirilgan perpendikularga nisbatan qanday burchak ostida tushgan bo'lsa, xuddi shunday burchak ostida qaytadi. Demak, bunda tushish burchagi va qaytish burchagi o'zaro teng bo'ladi. E'tibor berib ko'rsangiz, buni tushish burchagi va qaytish burchagi o'zaro tengligini kuzatishimiz mumkin. Xuddi shuni biz, demak, biron bir narsa buyumga tovushni to'g'ri, ya'ni perpendikularga 0 gradus burchak ostida tushirganda, uni yana shunday qaytganini kuzatishimiz mumkin. Ana endi biz boshqa usul yordamida ikkita turbachani olamiz. Ichi bo'sh. Ko'rib turganingizdek, uni joylashtiramiz. Joylashtirib oldik va uning tagiga, demak, burchaklari aniq ma'lum bo'lish uchun qog'ozni joylashtirdik. Ana endi soatni olib, turbaning bir tomonidan soatni joylashtiramiz va ikkinchi tomonidan quloqimiz bilan eshitib ko'rsak, soatning chiqillagan ovozini eshitishimiz mumkin. Agar biz burchagini to'g'ri joylashtirmasak, albatta bu tovushni yaxshi eshita olmaymiz. Qachon biz qaytish burchagini to'g'ri joylashtirsak, ana shunda biz tovushning qaytishini balandroq eshitishimiz mumkin. Demak, bunda ham tushish burchagi va qaytish burchagi o'zaro tengligini kuzatishimiz mumkin. Aks sado. Aks sado bu nima? Demak, biz gapirganda tovushlarimiz biron bir narsa buyumga borib qaytganda bu aks sado beradi. Ya'ni qaytgan tovush bizga eshitiladi. Aziz o'quvchilar, ushbu videorolikda siz tovushning qaytishi bilan bir qatorda ingliz tilidagi yangi so'zlarni ham o'rganib oldingiz. Chaqmoq chaqqanda bitta yashin hosil bo'lganini biz kuzatganmiz. Momaqaldiroq ovozi bir necha marta takrorlanganini ham eshitganmiz. Demak, chaqmoq chaqqandan so'ng biz momaqaldiroqning ovozini bir necha sekunddan keyin eshitamiz. Nima uchun deb o'ylaysiz, aziz o'quvchilar? Chunki yorug'likning tezligi katta, biz birinchi chaqmoqning yorug'ligini ko'ramiz va undan so'ng tovushni eshitamiz. Bunda birinchi eshitilgan baland, keyingilar esa pastlashib boradi. Bunga sabab momaqaldiroq ovozi tog'lar, o'rmonlar, binolar va bulutlardan ko'p marta qaytib bizga eshitilishidir. Tovushning qaytishidan turmushda va texnikada ko'p foydalaniladi. Masalan, dengiz va okeanlarda chuqurlikni o'lchash hamda suvosti kemalarini aniqlash uchun ultratovushlardan foydalaniladi. Bunda ultratovushlar yuboriladi va dengizdagi chuqurligi va suvosti jonzotlar yoki hayvonlarning qancha uzoqlikda joylashganini aniqlab olinadi.
Buning uchun albatta dengiz tubiga ultratovush yuboriladi va urilib qaytgan tovush qabul qilinadi. Tovushning qaytishini biz turli holatlarda kuzatishimiz mumkin. Demak, delfinlar biron-bir o'ljasini yoki dushmanidan himoyalanish uchun o'zidan ultratovushlarni tarqatadi. Ultratovushlar borib urilib qaytadi va shunga ko'ra qancha uzoqlikda joylashganini miyasida hisoblab oladi. Demak, biz buni formula yordamida hisoblashni bilamiz. Tovushning qaytishini xuddi shunday, demak, suvosti kemalar, ko'rshapalaklar hamda delfinlar xuddi shunday tarqatishi mumkin. Quyidagi formula yordamida tovushning suvda tarqalishini tezligini, masofa va vaqtga bog'liqligini hisoblaymiz. Demak, ushbu formula yordamida 2 ko'paytirilgan h barobar v ko'paytirilgan t. Bu yerda tezlik, demak, tovush tezligi, t vaqt, h esa masofa. Biz masofani topish uchun h barobar v ko'paytirilgan t bo'luv 2 formulasidan foydalanamiz. Bu ixolot deb nomlangan asbob yordamida amalga oshiriladi. Aziz o'quvchilar, aks sado ko'p tarqaladigan joylar. Demak, Angliyadagi Woodstock qasrida 17 marta qaytar ekan. Galverstad yaqinidagi xarobalarda esa 27 marta. Adersbachdagi qasrlarda 7 marta, hamda Milan yaqinidagi qasrlarda esa 40-50 marta qaytariladi. Aziz o'quvchilar, keling endi siz bilan bir nechta masalalarni ishlab ko'ramiz. Birinchi masalamiz. Chaqmoq chaqqanidan 3 sekund o'tgandan so'ng momoqaldiroq ovozi eshitildi. Chaqmoq hosil bo'lgan bulut sizdan taxminan qancha uzoqlikda joylashgan? Demak, masalan ishlashdan oldin biz masala shartidagi berilganlarni yozib olamiz. Berilgan vaqt t barobar 3 sekundga teng. Tezlik barobar 340 metr taqsim sekundga teng. Topishimiz lozim masofani, ya'ni bulutdan yergacha bo'lgan masofani. Formulasi s barobar v ko'paytirilgan t formuladan foydalanamiz. Bu yerda yechishni hisoblasak bo'ladi, albatta, chunki tezligimiz ma'lum, vaqt ma'lum, formuladan foydalanib biz hisoblashni boshlaymiz. Yechish s barobar 340 metr taqsim sekundni ko'paytiramiz 3 sekundga. Natijamiz esa 1020 metrga teng bo'ladi. Javob, buni biz qisqartirib, taqriban 1 kilometr deb aytsak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, masala sizga tushunarli bo'ldimi? Barakalla. Ikkinchi masala. Dengiz tubiga ultratovush yuborildi va qaytgan tovush 6 sekunddan so'ng qabul qilindi. Dengizning chuqurligini toping. Tovushning tezligi 1400 metr taqsim sekundga teng. Aziz o'quvchilar, bu masalamiz juda ham oson. Qani bu masalani o'zingiz mustaqil ishlab ko'ringchi? Aziz o'quvchilar, ana endi mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlarni yozib oling. Nima uchun ovozni hovliga nisbatan xonada eshitish osonroq? Ikkinchi savolimiz, aks sado zararli bo'lgan hollarni uchratganmisiz? Va uchinchi savolimiz, insonga nega ikkita quloq kerak? Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. O'qilishi shart bo'lgan 100 kitob turkumidan buyuk shoir Umar Hayyom ruboiylari tavsiya etiladi. 1148-1131 yillarda yashab o'tgan Umar Hayyomni ruboiylari dunyoga mashhur qilgan. Umar Hayyom o'zini shoir deb hisoblamagan.
U ko'proq matematika bilan shug'ullangan va ilmiy ishlardan bo'shagan choqlarida ruboiylarini yozgan. 18-asrga qadar uning ruboiylari haqida tadqiqotlar olib borilmagan. U haqda dastlab Oxford universiteti professori Thomas Guyde, undan so'ng von Gomer Birgester va Meme Nikolaslar tadqiqot olib borishgan. 1859-yili ingliz shoiri va tarjimoni Edward Fitzgerald Umar Xayyomning 70 ruboiysini tarjima qilib e'lon qilgandan so'ng bu she'rlar juda mashhur bo'lib ketgan va ingliz tilidan jahonning boshqa tillariga ham tarjima qilingan. Xayyom ruboiylarining soni turli ma'lumotlarda 1200 tagacha ekanligi aytiladi. Xayyomga nisbat beriladigan ba'zi ruboiylarni u yozganligiga shubhalar ham bor. Zero zamondoshlari katta ilm egasi, mutafakkir, taqvodor zot edi deb ulug'lagan shoirning yengil-yelpi mavzularda yozishi mumkin emas edi. Biroq haqiqiy ma'noda yuksak falsafiy badiiy ruh bilan sug'orilgan olam va odam, hayot va mamot mohiyatini ochib bera olgan Xayyom ruboiylarni har qanday vaziyatda buyuk ruhidan tanib olsa bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Adabiyot darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda siz o'tgan darslarda o'rgangan va she'rlarini, masallarini o'qib o'rgangan Gulxaniy hayoti ijodi hamda Zarbul masal asar yuzasidan o'tilganlarni takrorlaymiz. Aziz o'quvchilar, bu mavzu o'tilgan. Keling, biroz bu ma'lumotlarni esimizga olsak. Muhammad Sharif Gulxaniy 18-asrning oxiri va 19-asrlarda Qo'qonda yashab ijod etgan mohir masal navisdir. Shoir umrini asosan Qo'qon va Namangan shaharlarida kechiradi. Gulxaniyning bizga yetib kelgan ijodiy merosi haqida so'zlaydigan bo'lsak, u kishining bizgacha yetib kelgan asarlari o'zbek va tojik tillarida yaratilgan 12 ta g'azal va Qo'qon xoni Amir Umarxonning taklifi bilan yaratilgan Zarbul masal asaridir. Zarbul masal qanday asar? Zarbul masal arabcha zarb va masal so'zlarining yig'indisidan tashkil topgan bo'lib, masallar yig'indisi degan ma'noni anglatadi. Lekin azalda xalqimiz uni zarbul masalni maqol ma'nosida, naql ma'nosida ham ishlatgan. Zarbul masal asari 400 ga yaqin maqol, matal va naqllarni o'z ichiga olgan bo'lib, unda hayvonlar hamda qushlar obrazi orqali insonlar orasidagi muomala munosabatlarga e'tibor qaratiladi. Zarbul masal asari xalqimiz orasida yapaloq qush hikoyati nomi bilan ham mashhurdir. Aziz o'quvchilar, nima uchun yapaloq qush hikoyati? Nima uchun zarbul masal deb nomlangan? Hozir bu haqida siz bilan gaplashamiz. Aslida masal jonli yoki jonsiz predmetlar yoki jonivorlar orqali insonlarga xos bo'lgan xususiyat, sifat va jamiyatda uchraydigan turli xil voqea hodisalarini ko'rsatib berishdan iboratdir. Shuning uchun masalni biz majoziy ma'noda qo'llanadigan janr deymiz. Demak, zarbul masalda ham hayvonlar hayoti, hayvonlar o'rtasidagi muomala yoki aloqalarni ko'rib, biz bunga chalg'imasligimiz kerak. Chunki ular orqali yozuvchi yoki adib insonlar va ular orasidagi ma'lum bir nuqtaga e'tibor qaratayotganligini aniqlashimiz zarur bo'ladi.
Демак, кайсы бір масалге, яке кайсы бір накылге карамайлик. Уларда заманадаги малум бір вақия хадысы адибнин, яни муалифнин, диққат этибарда тургалигини біз англашга харакат қилишимиз керек. Бунинг учун келинг Гулханий яшаган даврга бір диққат қилайлик. Биз юқорида айтдикки, Гулханий Қоқонда 18-чи асрнинг охири ва 19-чи асрнинг бошларида яшаб ўтди. Эътибор қилинг, бу пайтда Қоқонда адабий муҳит бормиди? Албатта. Демак, ўша пайтда Қоқон хони ҳисобланган Амир Умархон ҳам Қоқон хони ҳам адабий муҳитнинг ҳомиси сифатида фаъолият олиб борарди. Моҳир навис ва бетакрор истеъдод соҳиби бўлган Гулханийни Амир Умархон ўз адабий даврасига, яъни Қоқон адабий муҳитига жалб қилади ва унга ҳомилик кўрсатади. Шунинг учун ҳам бу асар Амир Умархоннинг таклифига кўра яратилди деган маълумотлар ҳам учрайди. Энди тарихий воқеалар ва ўша пайтдаги вазиятга бир эътибор қилинг. Демак, масал орқали, масалда келтирилаётган воқеа ҳодисалар орқали Гулханий нима демоқчи? Демак, сиз тарихдан яхши биласизки, 18-аср, 19-асрларда Мавруннахр ёки Ўзбекистон деган ҳали атамалар барқарорлашмаган бир пайтда Қоқон ханлиги, Хорозм ханлиги ва Бухоро амирлиги мавжуд эди. Бу пайтда амирлик ва ханликлар ўртасидаги жангу жадаллар, ҳукмронлик талаш ва урушлар кўпайган бир пайтга тўғри келади. Демак, Гулханий ўз пайтидаги, ўз замонасидаги халқларнинг, инсонларнинг ҳукмронликка учлигини, молу мулкка бўлган талаш ва тамаларини мана шу масал орқали беришга ҳаракат қилади. Зарбул масалда бир неча қолиплувчи масаллар келади, азиз ўқувчилар. Сиз буни ўтгансиз, лекин шу масаллар қандай ҳолатда, қандай тартибда бериб борилади? Гулханий Бойтепада айтдикки, Зарбул масални Япалоқ қуш ҳикояти номи билан халқимиз орасида машҳурлигини биз биламиз. Демак, Япалоқ қуш бу бир қуш ва унинг тилидан гўёки замонасида бўлаётган воқеа ҳодисалар баён қилиняпти ва унда келаётган турли хил воқеа ҳодисалар, инсонлар орасидаги келишмовчиликлар, зиддиятлар мана шу маълум бир ўринларда турли масаллар ёрдамида қиссадан ҳисса келтириш тариқасида бериб борилади. Масалан, Зарбул масалда, яъни масалда иштирок этаётган персонажлар, масалан, Қурқуш, Япалоқ қуш, Кулонқур султон каби персонажлар борки, улар орасида кечаётган диалоглар, суҳбатлар асносида шундай бир келишмовчиликлар келиб чиқадики, бу келишмовчиликларни ҳал қилиш мақсадида Гулханий ўша ўринда масал қўллайди ва масалдан маълум бир ҳисса чиқаришга ҳаракат қилади. Демак, ҳозир сиз билан азиз ўқувчилар, Зарбул масалда келган баъзи бир масалларни ва уларнинг маънолари кўриб чиқишга ҳаракат қиламиз. Кабутар ва зоғ. Ҳаким Хозиқ бир гулистони рухафзога дохил бўлди. Кўрдики, бир шоҳ узасинда кабутар ила зоғ нишаст қилиб ўлтирибдир. Иккиси бир-бирига вахшат билан назар қилур, улфати барор келмас. Чунган сиз деб ўйлайман, чунки буни луғат сўзлари билан азиз боллар сиз ишлагансиз. Азиз ўқувчилар, эътибор қилган бўлсангиз, мумтоз адабиётда ва мумтоз адабиётни ўқишга ихлос қўйган ҳар бир ўқувчи форс ва тожик сўзларидан хабардор ёки шу луғатлар билан ишлашга кўнитма ҳосил қилган бўлиш керак. Келинг, ҳозир кабутар ва зоғ масалада келган асосий ҳиссани сизга келтиришга ҳаракат қиламан. Демак, Гулханийнинг бу масалада кабутар ва зоғ. Зоғ бу ерда қарға, сиз буни биласиз. Кабутар ва зоғнинг бир гулшанда туриб, икаласини суҳбат қилаётганлиги тасвирланяпти. Ва буни бир билимдон, бир моҳир табиб кўриб, бу воқеадан ҳайратга тушиб турган бир ҳолатда овчи келади-ю, қарғани отиб, уни ўзини қушларига ем қилади. Демак, бу ердан қандай хулоса келиб чиқади азиз ўқувчилар?
Demak, hech kim o'zini haddini unutmasligi, har kim o'zini o'rnini yaxshi bilish kerakligi. Demak, bog'iroq gulshalarda biz bulbullarni, kabutarlarni ko'rib o'rganganmiz. Lekin zo'q, qarg'a, quzg'un kabi qushlar borki, ularning o'rni chuli biyobon va tog'i toshlarda. Demak, hamma o'z o'rnini bilsa, uning boshiga balo kelmasligini biz bilib olishimiz kerak. Navbatdagi masal maymun bilan najjor masalidir. Bunda ham juda katta hikmat yashiringan, aziz o'quvchilar. Bor edi Kashmir navohimda tog', bog'i iram rashkdan ko'ksida dog'. Anda imoratga yaroqliq yog'och 7 quloch bo'yi, eniga quloch. Aziz o'quvchilar, azgina tushungan bo'lsangiz, demak bu yerda maymun maymun siz biladigan, najjor esa bugungi kunda duradgor ma'nosida biz ishlatadigan kasb sohibi, hunarmanddir. Demak, ikkalasini o'rtasidagi voqeaga e'tibor qilingchi. Gulxani bizga nima demoqchi? Demak, Kashmir elida shunday bir tog' bor ekanki, bu tog'ni go'zalligi, u tog'ni havosiga hatto bog'i iram ham hasad qilar ekan, rashk qilar ekan. Va bu yerda yashaydiganlar hammasi shod xurram va o'z hayotlaridan mamnun bo'lib yashar ekan. Mana shu tog'da bir najjor bo'lib, u tog'da o'sgan chiroyli, tekis o'sgan daraxtlarni kesar va undan turli xil buyumlarni yasar ekan. Bir kun uzoqdan daraxt tagida turib, najjorning ishini kuzatib turgan maymun najjor ishi chiqib qolib ketishi bilan uning ishini davom ettirmoqchi bo'ladi va ehtiyotsizlik qilib, uning dumi daraxt orasiga qisilib qoladi. Dumini olishga har qancha harakat qilsa ham, buning uddasidan chiqa olmaydi va dumidan ayriladi. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar? Har bir qissaning o'ziga xos hissasi bor. Navbatdagi kelgan masal bu tuya bilan butaloq nomli masaldir. Bu she'riy tarzda keladigan masalda quyidagicha bayon etiladi. Bor edi Farg'onada bir sorbon. Tevasi bor edi, tug'ib nogahon. Ahli ayoli ana bor erdi cho'x, ozu qadim kulbasida narsa yo'q. Hosili dunyo edi bir tevasi, emadirg'on orqasida botasi. Demak, ko'ryapsiz, bir sorbon bor edi deyapti. Uni tuyasi bor edi va butaloqi bor edi. Bolalari ko'p, ahli ayoli, lekin oilasida yeydigan narsasi kam. Ya'ni ko'lichida kun ko'radigan bir faqir. Demak, u butun o'zi uchun keladigan o'sha ro'zg'origa keladigan barcha narsalarni nima qilmoqchi? Barcha narsalar o'sha tuya orqali yukni tashiydi va tuyani yordamida o'zini ro'zg'orini boqadi. Lekin tuyaning kichkina butalog'i bor. Go'yoki onalar bolalarini qanchalik sevsa, tuya ham o'zini bolasiga shunchalik mehribon. Bu masaldan nimani ko'zda tutgan Gulxani? Bu yerda erta-yu kech yuk tashiyotgan tuyani orqasidan yugurib yelib uni emolmayotgan, qornini to'zolmayotgan kichkina bir butaloq nazarda tutilgan. Tuya bolasiga o'z vaqtida emizi uni boqolmayotgani uchun ko'zlaridan yosh oqizadi. Bu yerda o'z erki qo'lida bo'lmagan tuya va butaloq haqida fikr yuritilgan. Toshbaqa bilan chayon nomli masal esa yana bir boshqa hikmatni o'zida jamlagan. Bunda insonlar do'st bilan tirik, do'st bilan sizning uyingiz obod, lekin do'stni tanlashni unutmasligingiz kerak ekanligi haqidagi hissa bu masaldan o'rin olgan. Aziz o'quvchilar, keling, agar hozirga o'tilgan, hozir men sizga bergan ma'lumotlar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, shu ma'lumotlarni bir tekshirib olamiz. Demak, boyiga sizga keltirilgan qissadan qissa chiqarishimiz kerak. Demak, do'st tanlashda adashmaslik kerakligi qaysi masalaning xulosasiga to'g'ri keladi? To'rtta javob berilgan, biz buni ko'rib o'tdik. Kabutar bilan zo'q, maymun va najjor, tuya va butaloq, toshbaqa va chayon. Agar tekshirib olgan bo'lsangiz, marhamat, ko'ring. Demak, bu toshbaqa va chayon masalining qissasi.
Qo'lidan kelmaydigan ishga urinmaslik bu esa insonni boshqalar oldida noqulay ahvolga solib qo'yishi haqidagi hissa qaysi masallardan qaysi biriga to'g'ri kelishini belgilab oling. Demak, maymud va najjorda inson faqat o'zi biladigan ish bilan shug'ullanishi uqtiriladi. Qaysi masalda erki o'zida bo'lmagan insonlarning fojiasi tasvirlangan? Albatta, yuqorida siz bilan bu haqda suhbatlashdik. Bu tuya va butaloq masala edi. Va so'nggi qissadan qissa chiqarish bo'yicha sizni tekshirish shoir qaysi asarida har kim o'z o'rnini bilishi kerak degan ma'nodagi fikrlarni ilgari suradi. Demak, bu kabutar bilan zog' masala edi. Aziz o'quvchilar, mana siz bilan Muhammad Sharif Gulxaniyning Zarbul Masal asari yuzasidan olgan bilimlarimizni takrorlab oldik. Va bugungi dars yuzasidan vazifalarni mustaqil bajarish uchun ekranda ko'rib turganingiz Zarbul Masaldan berilgan hikoyatlarni albatta o'qiysiz. Uning mazmunlari haqida uydagilar bilan suhbatlashga harakat qiling aziz o'quvchilar va kabutar bilan zog' masaliga kelgan lug'at so'zlarini daftaringizga yozib, izohlashni unutmang va ustozingizga jo'natib, barakalla, ofarin so'zlariga va rag'batlariga ega bo'ling. Xayr, aziz o'quvchilar, salomat bo'ling. Сейчас в мировой практике ходит такое понятие, что ребенок уже с самого рождения, с самого раннего возраста считается личностью, и это правильно. Нам никогда не нужно забывать, что дети – это в первую очередь личность, и поэтому наше отношение и наш подход должен исходить из этого принципа. Что все-таки можно делать, если ребенок не слушается? Во-первых, нужно выстроить четкие границы и не искать способа наказать, а определить, что ребенку можно, а что нельзя. Например, были такие моменты, когда маленькие дети начинали замахиваться на маму, или начинали грубо ей отвечать, или начинали показывать свой характер. В этот момент маме или папе достаточно просто сказать: «Меня трогать нельзя». Со мной так разговаривать нельзя. Когда ребенок чувствует, что поставлены границы, он старается не переходить через них. Затем нужно строить систему договоренностей. Что это значит? Это всегда непросто, потому что каждому взрослому, каждому родителю хочется, чтобы ребенок беспрекословно выполнил то, что мы ему поручаем. Но это не всегда происходит, потому что то, что важно для нас, не всегда может быть важным для ребенка. Поэтому умение выстраивать систему договоренностей – очень важное качество, которое мы должны формировать у себя. Обязательно нужно соблюдать выполнение этих договоренностей, потому что здесь нужно учитывать скидку на возраст, нужно учитывать индивидуальный характер ребенка, нужно учитывать те условия, в которых происходит данная ситуация. Мы знаем, что любые нейронные связи формируются 21 день. Это минимум. Поэтому нужно дать возможности, чтобы эти договоренности имели свою силу. Ну и, конечно же, поощрять. Поощрять ребенка мы можем, используя разные методы, потому что никто, так как вы, наши дорогие родители, не знают хорошо своего ребенка. И только вы можете выбрать необходимый метод поощрения, который может помочь вашему ребенку, чтобы у него появилось желание дальше помогать вам и быть послушным. Что же делать, если не получается договориться? В первую очередь нужно разобраться, почему. Есть очень много разных компонентов, и мы остановимся на нескольких. Во-первых, это возрастной кризис.
мы должны учитывать, что у ребенка при его развитии есть несколько возрастных кризисов. И, возможно, одно из причин того, что вы все-таки не смогли договориться, это возрастной кризис. Второе – это такой момент, что ребенок может обижаться и специально не выполнять ваши договоренности, потому что в какой-то момент однажды такой вопрос не был обговорен и была нарушена определенная из этапов этой работы. И, конечно, примеры в окружении. Взрослые, мы, родители, как правило, не пытаемся строить систему договоренностей, а просто начинаем давить и продвигать свое мнение, считая его единственно правильным. Поэтому, если мы будем все учитывать вот эти тонкие моменты, мы можем достигнуть очень хороших результатов. Возникает вопрос, почему неэффективно наказывать детей? Особенно детей подросткового возраста. Когда ребенок совершил поступок, он и так уже переживает за то, что он сделал. Он это видит потому, как окружающие начинают на него реагировать, что они чувствуют и что они испытывают. У ребенка у самого появляется желание, чтобы его наказали. Для чего? Для того, чтобы перенести переживание с того, что он натворил, на переживание за то, что его накажут. Как только наказывают ребенка, у него не остается возможности подумать и осмыслить тот поступок, который он совершил. И потом совершенное нами наказание вызывает у ребенка обиду и злость на того, кто его наказал, потому что у него нет возможности разобраться в той ситуации и понять, за что же его все-таки наказали. Возможно, ребенок не перестанет выполнять какие-то нехорошие поступки, если он не будет осознавать и переживать тот момент, когда он совершил этот поступок. Не стоит его наказывать, если поступок уже совершен и действие было произведено. Что же делать, если все-таки ребенок совершил этот поступок, и у нас встает вопрос, что нам нужно делать? С самого начала сразу делать ничего не нужно. Нужно дать возможность, чтобы прошло какое-то время для того, чтобы и взрослые, и ребенок осмыслили то, что произошло. Чтобы улеглись эмоции и чувства, то напряжение, которое произошло в момент того, как ребенок совершил определенный поступок. Позже, когда чувства улягутся, когда уже ситуация нормализуется, в обязательном порядке нужно сесть вместе с ребенком и обсудить ситуацию, понять, почему этот поступок был совершен, понять, что привело к тому, что ребенку захотелось совершить этот поступок, и что он чувствует. Ему нужно задать вопрос, как ты себя чувствуешь, как ты пережил этот момент, чем я тебе могу помочь, что мы можем сделать для того, чтобы такой поступок не произошел в следующий раз. Я была рада общению с вами. Мы надеемся, что в следующий раз мы еще раз увидимся. До свидания.